سلام سیز لندندن بی بی سی اوزبیک کورساتونه تماشا قلی اپسیز بی بی سی انگلیکلر بلند من فیروز رحیمی ننگر هارده آتب اولدرلگن دکتر خودرو تتسو نکامورن این جسده کابلگه آلب کل نریکن افغانلر اونه خاطر لماغده مورق کسلیگه قرش کورش یورده یریک اهمیت که ایگه دیب تعریف لنگن ینگ واکسین پاکستان ده سناودن اوتکزل ماغده افغانستان حکومت قاچاقچیلردن مصادره قلنگن 500 دن آرتق تاریخی اثرنی ملی موزیمگه تابشرگن. ژاپنی شفاکار خودرو تتسو نکامورانین جسد بگون پایتخت کابلگه آلب کلند. اونین اولدرلشی کوپلرنی قایغوگه سالدی. اجتماعی ترماقلر شفاکارنین اکسلری و اوندن آلنگن ویدیولرگه تولگن. 73 yoshli Tetsu Nakamura butun hayotini Afg'onistondagi insonparvarlik ishlariga bag'ishlagandi. U 1986-yil Afg'onistonga keldi va Nangarhorning chekka qishloqlaridan birida ilk shifoxonasi hamda nohukumat tashkilotini ochdi. 2000-yilgi qurg'oqchiliklar ortidan Nakamura toza ichimlik suvi uchun kurash boshlaydi. Avvaliga quduqlar qozishga yordamlashdi. Keyin esa sug'orish kanal g'oyasi bilan chiqdi. 2003-yil Nakamuraning xizmatlari yuqori baholanib, Nobelga teng mukofot Ramon Magsaysay bilan taqdirlandi. Afg'onlar uning o'ldirilishini katta yo'qotish sifatida ko'rmoqdalar. Bu ulkan qayg'u. Biz undan qarzdormiz. U bizning xotiramizda 100 yillab qoladi. Oilasi va shuningdek shahid bo'lgan afg'onlar oilalariga hamdardligimizni bildiramiz. Chuqur qayg'udamiz. Nakamura biz uchun katta xizmat ko'rsatgandi. Uni Jalolobodda o'ldirganlar mamlakatimiz va g'ururimiz dushmanlaridir. Jalolobodda amalga oshirilgan hujum Nakamura bilan birga yana 5 yordam xodimining o'limiga sabab bo'ldi. Shifokorning o'limi Afg'oniston uchun nimani anglatadi? Afg'oniston hukumati madaniy jamoalar bo'limi rahbari Hafizullo Fayyoz. Doktor Nakamuraning Afg'onistonning eng yaqin do'stidan, do'stlardan biri deb hisoblasak bo'ladi. Chunki u kishi o'z umrining qariyb yarmini Afg'oniston xalqi uchun sarfladi. U ziroat sohasida, toza ichimlik sohasida, bog'lar qurish sohasida Afg'oniston xalqiga yordam berdi. Doktor Nakamura hozir Afg'onistonning bir qahramoni sifatida ko'rilmoqda. Chunki u har bir afg'onistonlikdan ko'ra yaxshiroq va ko'proq Afg'onistonni sevgan edi. U Afg'onistonga xizmat qilgan edi. Afg'oniston xalqi hech qachon doktor Nakamura xizmatlarini unuta olmaydi. Bugungi kunda va bugun doktor Nakamuraning o'limi bizning hammamizni qayg'uga soldi. Butun afg'onistonliklar o'z oila a'zolaridan birini qo'ldan bergandek o'zlarini g'amgin ehsos etishmoqda. O kishi boshlagan yo'l davom etadi. Afg'oniston yovlari doktor Nakamurani o'ldirish bilan o kishining boshlagan yaxshi xizmatlarini to'xtatisha olmaydi. Doktor Nakamura bizni yuragimizga joy olgan edi. Chunki u insoniyat va Afg'oniston uchun xizmat qiladi. Doktor Nakamura Afg'onistonga xizmat qilish, insoniyatga xizmat qilish bilan o'z nomini abadiylashtirdi. U Afg'oniston tarixida o'z nomini oltin yozuv bilan yozdi desak bo'ladi. Hafizullo Fayyoz edi. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Hindistonlik ayol bir guruh erkaklar tomonidan hujumga olinishi ortidan o't qo'yilgan. Aytilishicha, uni jinsiy zo'rlashda ayblagan 2 kishi ham hujumchilar orasida bo'lgan. Hozir Shimoliy Uttar Pradesh ayolasidagi kasalxonada davolanayotgan yosh ayol shu yil boshida uni jinsiy zo'rlaganlikda ayblangan 2 kishi dohil 5 nafarni tanib olgan. Hujum Hindistonda g'azabni qo'zg'atdi. Olmon Yevropadagi ittifoqchilardan Moskva tomonidan buyurilgani ishonilgan qotillikda birdamlik ko'rsatish uchun rus diplomatlarini chiqarib yuborishni so'raydi. Berlindagi chechen isyonchi qo'mondoni o'ldirilganidan bir necha oy o'tib, 2 rus diplomati tinov Olmondan chiqarib yuborildi. Bosh vazir Angela Merkelning ta'kidlashicha, Moskva qotillik bo'yicha tergovni qo'llab-quvvatlamagan.
Mamlakat bo'ylab ish tashlash Fransiyaning katta qismini falj qilgan. Yuzlab parvozlar ravq qilingan va fransiyalik o'quvchilarning yarmi ish tashlashlari kutiladi. Davlat tomonidan taqovut tizimi qonuniy o'zgartirishi bo'yicha rejasiga qarshi yuzlab namoyishlar rejalangan. Yangi qonun millionlab odamlarni kechroq taqovut qilishi yoki ish haqqining pasayishiga sabab bo'ladi. Mo'riqa kasalligiga qarshi yangi vaksin minglab odamlarni o'limdan saqlab qolishi mumkinligi aytilmoqda. Bu qadam yirik muvaffaqiyat deya ta'riflangan. Turli antibiotiklarga muqovim bo'lgan mo'riqaning tarqalishi ortidan Pokistonda 9 million bola bu kasallikka qarshi emlanmoqda. Xavfsiz va samarali yo'l. Ushbu yangi mo'riqa vaksiniga Pokistonda katta zarurat bor. Karachidagi maktab o'quvchilari emlangan millionlab yoshlar jumlasidandir. Ular kasallikka qarshi bu vaksinni olishlari kerak. Zero agarda bu kasallikka chalinsa faqat bir raqam antibiotik ta'sir qilishi mumkin. Agarda ta'sir qilmasa, o'lim hollari ko'payadi. Mo'riqa o'ta yuqumli kasallik va har yili dunyo bo'ylab 20 millionga yaqin odam unga chalinadi. Bu asosan qashshoq va toza ichimlik suvi bo'lmagan mintaqalarda tarqaladi. Kasallik alomatlari uzoq davom etayotgan isitma, qorin og'riq va ich ketishdan iborat. Har yili bu kasallik 160 ming odam o'limiga sabab bo'ladi. Nepalda ushbu yangi vaksin sinovi o'tkazilganida 80% dan ko'proq kasallik holatlari kamaydi. Vaksin 9 oylik chaqaloqlardan boshlab emlanadi. Mo'riqaga qarshi vaksin 10 yildan ko'proq vaqt mobaynida Oxford olimlari tomonidan ishlab chiqarildi. Mo'riqa faqat insonlarga yuqadi. Shu sabab minglab insonlar yostig'ini quritayotgan bu kasallikni butunlay yo'qotish uchun jiddiy harakatlar amalga oshirilishi kerak. BBC sport xabari. Ingliston Oliy Ligasida bu oqshom 2 musobaqa rejalangan. So'nggi 8 musobaqada g'alaba qozonmagan Arsenal Brighton futbol jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Sheffield United esa Newcastle jamoasiga qarshi o'ynaydi. Afg'oniston davlati yaqinda qochoqchilardan musodara qilingan 500 dan ortiq tarixiy asarni milliy muzeyga topshirgan. Turli haykalchalar, idishlar, taqinchoqlar Kobul qonalg'asida ushlab qolingan. Shafibek o'g'li guzorishi. Yo'qotilgan tarixi meros izidan. Ammo hozirgacha mamlakatdan olib chiqib ketilgan qadimiy ashyolarning ma'lum qismigina ortga qaytarildi. Afg'oniston milliy boyligi bo'lgan tarixiy asarlar katta qismi taqdiri hamon noma'lum. Mana bu haykal yaqinda Hong Kongdan keltirildi. Kushonilar davriga oid bu asar Afg'oniston milliy muzeyidan o'g'irlab ketilgandi. Buyumlarning qolgan qismi oxirgi bir yil ichida Kobul havo qo'nalg'asida ushlab qolingan. Ularda Kushonilar va G'aznaviylar davri belgilarini ko'rish mumkin. Qochoqchilar ushbu ashyolarni mamlakatdan olib chiqishga harakat qilishgan. Bugunda Afg'oniston tarixiga oid buyumlarni qaytarishga e'tibor kuchaytirilmoqda. O'z tarixiy asarlarimizni saqlash va namoyish etishga qodirmiz. Biz dunyo davlatlaridan muzeyamlarida saqlanayotgan bizga oid asarlarni qaytarilishini istaymiz. Mana bu haykallar Afrikadan Afg'onistonga qanday keltirilgani ma'lum emas. Ammo ular mamlakatdan olib chiqilayotgan payti qo'lga tushirildi. Afg'oniston tarixi boy va kattagina tarixiy merosga ham ega. Hozirda Afg'oniston muzeyamida 60 mingga yaqin qadimiy ashyo saqlanadi. Oxirgi 18 yilda mamlakatning turli mintaqalarida olib borilgan qazilma ishlari davomida 20 mingtacha tarixiy buyum topilgan. Afg'oniston milliy muzeyi 1370-yillarda, ya'ni bundan 30 yil oldingacha 100 ming tarixiy asarga ega edi. Ammo mamlakatda urushlar boshlangani sabab bu tarixiy asarlar umuman o'g'irlandi va mamlakatdan tashqariga qochoq etildi. Ammo mas'ullarga ko'ra, davlatning sa'y harakati bilan bu tarixiy asarlardan 15 mingi qayta milliy muzeyga qaytarilgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' amon bo'ling.